Assalomu alaykum, jigarlar. Ko'rib turganlaringday, Aziz Estet Anvar Abdullayevga Cobalt mashinasini sovg'a qildi. Mana мужик, mana haqiqat. Kredit kredit emas, jigarlar. Toza, от души Aziz Estet подарка qildi mana shu mashinani. 2 soat oldin videosini qo'ydi. Bor ekan-ku mana мужик lar ham. Поддержка da chiqadigan, поддержка qiladigan. Gap bo'lishi mumkin emas. Респект. Mana shu videoni ko'rayotgan jigarlarim, iloji bo'lsa videoga layk, подписка bosib, kommentariyada Aziz Estetni belgilab qo'yinglar. Mana shu videoni ko'rsin. Azizjon, joningiz sog' bo'lsin, от души rahmat. Surxondaryo siz bilan. O'zbekiston, butun O'rta Osiyo siz bilan, jigarim. Joningiz omon bo'lsin. Молодец. Rahmat sizga. Mana shunaqa muammoni, mana temani yopganingiz uchun katta rahmat. От души hurmatdasiz.